Yo'q, layk bosganman. Layk bosgan ekanlar, lekin Lekin obuna bo'lmagan подписка ekan. Bo'lgandim, nimagadir, lekin bo'lgandim-da. Internet ishlamay qolgan ekan. Yo, Instagram, hammaga assalomu alaykum. Mana bugun 4-iyun Romitan markaziy o'yingohiga Embro Mobile'dan taqdim etilgan ajoyib sovg'alarni tarqatamiz. Qanaqa insonlarga tarqatamiz? Bizni doimgidek kuzatib kelayotgan, Instagram, YouTube'dan kuzatib kelayotgan kuzatuvchilarga tarqatamiz. Hadi ketdik. Obuna bo'lganlar seni man sovg'alardan bittasini berardim. To'rttasini Obuna bo'lmaganlar. to'g'ri aytdi, Davom yana etamiz. ikkitasi qoldi. Instagramda obuna bo'lgan ekanlar. Obuna bo'lganlar. Bo'ladi. Yaxshi. Gap yo'q. Mana biz bitta ishtirokchimizni ko'rib qoldik. Bu kishi har kun почти do'konimizga kelib savdo qilib ketadilar. Osiyo xalqaro Mana siz Emro Mobile'ga obuna bo'lganmisiz Instagramga? Emro Mobile ekanlar o'zi. Mana Akajon, tabriklaymiz. Yaxshi qoling. Qanchadan beri Emro Mobile'ni kuzatasiz? Shu sababli Bir yildan beri. Obuna bo'lgan ekanlar. Endi Romi Sovg'a beraman. Obuna bo'lmagan. Obuna bo'lmagan ekanlar. Emro Mobile'ga obuna bo'lganmisiz? Obuna bo'lganmisiz Emro Mobile'ga? Yo'q, yo'q. Ha, shu do'konga Emro Mobile. Obuna bo'lmagansiz. Instagram, YouTube. Kim obuna bo'lgan? Sizchi obuna bo'lganmisiz, apa? Obuna bo'lgan ekanlar. Mana bu sovg'a sizga. Yaqinlarga ham ayting, obuna bo'lib qo'ysinlar. Rahmat kattakon. Nima deyish kerak? Obuna bo'lish kerak. Emro Mobile. Nomer один. Emro Mobile obuna bo'lganmisiz? Obuna bo'lganmisiz? Siz. Ko'z kuchdan ko'rib so'rayapman. Uzr, uzr, mana kuchdan. Qanchadan beri kuzatasiz Emro Mobile'ni? Har doim. Man 3 oydan Obuna bo'lgan ekanlar. Ana. Aka. Mana bu sovg'a sizga. Qanchadan beri kuzatasiz Emro Mobile'ni? Ochilgandan beri. Obuna bo'lgan ekanlar. Mana bu sovg'a sizga. Rahmat. Mobile'ga obuna bo'lganmisiz? Ko'rsin, akajon. Instagram, YouTube qaysi biridan? Подарка laringizni? Подарка, aka, telefon chiqishi ham mumkin orasidan. Men bilmayman buncha sovg'a orasidan. Man kecha ko'rib o'tirgandim shuni. Shunaqa, akajon. Obuna bo'lmagansiz, aka. Aka, obuna bo'lmagansiz. Obuna bo'lib qo'ying, obuna bo'lib qo'ying, mana. Obuna bo'lgan ekanlar. Qani sizga. Obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lmaganlar. Siz obuna bo'lganmisiz? Mobilga obuna bo'lganmisizlar? YouTube, Instagram? Obuna bo'lgan ekanlar. Rahmat. Akajon, mana bu sizga. Obuna bo'lmaganlar. Mobilga obuna bo'lganmisiz? Yo'q. Sizchi? Sizchi? Siz ham obuna bo'lmaganmisiz? Embro Mobile kuzatuvchilari, atigi 3 ta sovg'amiz qoldi. Bu sovg'alarimizda har bittasida 1 million 100 ming so'mlik sovg'amiz bu qoldi. 1 million 100 ming so'mlik. Uchalasida. Obuna bo'lgan ekanlar. Mana bu sovg'amiz ichida 1 million 150 ming so'mlik bo'lgan sovg'amiz bor buning ichida. Bo'libdilar. Obuna bo'lgan ekanlar. Aka, sovg'amiz 1 million 150 ming so'mlik sovg'a. Ko'ring, aka. Sovg'amizdan atigi bir dona qoldi. Qani, kim olarkin? Obuna bo'lganlar. Tabriklaymiz. Sovg'ani bitta ko'rsating, ana shu kishiga yaqinroq etib ko'rsating, qani sovg'ani ichida nima qo'yilgan? Yaqinroq ko'rsating. Ko'rsating. Apa, ko'ryapsizmi? Qancha? Qancha? 1 million. Hurmatli Emro Mobile kuzatuvchilari, mana ko'rib turganlaringizdek hammaga tarqatib bo'ldik sovg'alarni. Kommentariyaga yozib qo'yamiz. Keyingi manzil qayer bo'lsin? Emro Mobiledan uzoqlashmang va yaqinlarga tarqatib qo'yamiz. Emro Mobile zo'r!